Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Markovuz. Men hozir Davlatbek degan bolakay bilan PvPga qilaman. Yana kurash. Mana shunday videoni boshlaymiz. Ketdi. Ketdi. Voh! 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 Hoppala, hoppala. Va, hoppala. Ey, kim nimaga o'timlayapti? Mayli. Mayli do'stlar. Xullas kalam yo'q bolalar. Murdalab tashlayman. Xullas kalam obunachilar. Siz kimdir bilan o'ynayapsizmi? Men eshityapman. Do'stlar, urib tashlayapmiz. Bu hattoki bizga urushga ham urolmayapti. Bunga dada senga berar ekan. Meni ham yomasa yomonladi, yomonlasa Chiqib olay. Mola qolmay qo'yib ketdi. Buni ham tekshiradi. Donga tegdi. Ey, yermas donga tegdi keting. Nimaga o'tiryapti? Techiganmi? Ichi, mana kecha Yomon bo'lmaydi uni. yomon bo'lishi ham mumkin, yomon bo'lmasligi ham. To'xtab tur. To'xtab. Xo'sh, mana boshlandi. Boshqa Qo'y. Ikki. Biz 3 raund o'ynaymiz do'stlar. Voy, yo, men chiqmadim bir narsa. Ey, yaramas bo'lmay o'lgar. O'lib qoldim. Sizlar 3 raund o'ynaysizlar, men 3 raund o'ynayman. Nasadan to'g'ri. Hech nimani olmadim. Biz 3 raund qilamiz do'stlar. Ha, akam ham sirlarni olib qo'ydim. Yaxshi. Mana Elnasi. Elnasi qani? Men biskal bossa, biskal basaloniya. Yami bak. Yaqin qo'yib. Gapirmay turinglar bolalar. Biz hozir qishloqdamiz, video olyapmiz. Tezroq narsalaringni ol, yaramas. Narsalarim tushsin. Mana o'zingda. Tushmayapti bitta narsa. Tezroq bo'lsa mening jonimga tegding. Tezroq aslahalaringni ham kiyib ol. Kiyimim sizda. Kiyimim menda, kiyiming menda emas. Men qaydan bilaman? Mumkin tushib ketgan. Yaramasan dedim, yana men endi musurlarni oldim. Musurlarni endi men oldim. Nimaga uryapsan? Bilmayman. Aslahang yo'qmi hozirda? Bittasi yo'q xolos. O'zimga bitta tashladim, boshqa. Ammo jang uchun tayyorman. Mana men ham tayyorman, to'xtab tur. Zarbamiz sekin jichcha ketsin. Xo'sh, ikkinchi raund boshlandi. 1 2 3 2 1 2 3 ketdi. Voy, urushib qo'yadi, qo'yasan. Men ko'p jonim ketyapti. O'yindan chiqib ketaveryapman. Bu kechirasizlar do'stlar, bu nimagadir g'azablanyapti, shunga o'yin chiqib ketyapti, o'yindan. Birdan men bosib turganlar bo'lyapti. Hozirda menda musurlarim ham bor, lekin mayli. Menda musurlarni ham olib qo'yibman. Aka, bugun safar qiziq bo'lishi uchun qo'lda urishamiz. A? Qiziq bo'lishi uchun qo'lda. Bo'ldi, 3-raund qo'lda. Ketdik. 1 2 3 ketdik. Voy, voy, taxtada emas. Mani qo'limda hech nima yo'q, bak bo'lyapti shunga. Olib qo'ying. Ovozlaring gapirma. Biz qancha jonimiz bor, o'ltirib bo'lmayapti. Mana hali ko'p jonim bor. Zo'rdan ko'rchi, qancha jonlari bor ekan. Voy, pijasi. Shuncha jonlari bor. Qani, aka. Menimcha, do'stlar, u g'azabidan Sizlarga tez jon bo'ladigan o'g'illar. Meniki O'zimga tez jon bo'lyapti. Men jonim to'lmayapti meni. Do'stlar, menimcha, hozir video nimagadir yaxshi, uncha yaxshi tugamayapti. Ve aka, jim tur. Aka, uchta qishloqda jang qilaylik-da. Yashil to'polak o'ynaylik. Bo'ldi, do'stlar, menimcha, shu joyda birinchi video tugaydi. Endi ikkinchi videoga xayr. Sizlar bilan man Marko Uzb Minecraft bo'ldim. Xayr.